Muammolashim skuter skandal qilsani hurmatda bu narsa. Men sizlarga hozir dizel skuterlarni obzorini chiroyli qilib qo'yib beraman. Videoni oxirigacha ko'ring. Zakazlarimiz Telegramga o'tib, zakazimizni qabul qilamiz. Narxlari ham Telegramga batafsil hammasini aytib o'tilgan. Kelib, Telegram kanalimizga a'zo bo'lishni unutmang hamda narx deb kommentariyalarga yozsangiz, narxni sizlarga jo'natib qo'ygan bo'lamiz. Xo'p, hozirgi obzorlarimizda Chonda Delphi model skuterlarimiz. Bu skuterlarimizda 150 kubali motor joylashgan. Oldi. Alyuminiy diski hamda old orqa ABS tomiz tizimlari bilan jihozlangan mana old orqa jistik tomiz hamda avariyali tablo tezlik klavyaturasini ko'rsatadi. Eng qizig'i aynalarga bitta baho beringlar. Kaskasi yurgan paytingizda ko'zingizga shabada tegmasligi maqsadida oldiga ayna qo'yilgan. Bu ayna edi bemalol boshdagi bostalaring bo'ladi. Egalariga bitta baho beramiz. O'ta sifatli ko'chadan ishlab chiqarilgan. Bemalol bir kishi qulay holatda o'tirsa bo'ladi. Orqa bachoylari 150 kubali motor 103 litr rasxod tiydi. Narxlari vaqti O'zbekistonda bu istalgan hududiga dastlabki xizmati mutlaqo pulli ekanlar. Bepul ekanlar. Besplatli dastlabki xizmati besplatli. Telegramga o'tib bemalol narx olasiz. Xolasam bu bor 165 kubali old orqa ABS tomizli bo'ladi. Masalan bu tomizni bosilaring, bu tomiz bosiladi. Qarayman. Ko'rasizmi? Ama dizaynlari vaqti zo'r. Bu skuterda hayot qilsalaringiz ham O'zbekistonda istalgan hududiga bepul dastlabki hayot qilaverasizlar. Qolgan skuterlarni ham ko'rsalaring, ba'zi birlarini bizdagilar to'liq bepul dastlabki elektrlarga chiqcha pul berishlari mumkin. Tank skuterimiz oldi buni ham aynan oq bo'ladi. 150 kubali motor joylashgan bo'ladi. Xo'p, oldilarda LED fonarlar, bitta, ikkita, uchta fonar joylashgan. Atroflar punitsa temir duvga hamda temir duvgalari bilan jihozlangan. Bu skuterimiz narxi ancha arzon chiqadi. Telegramga o'tib narxini bilasizlar. Agar men narxni olarni bilmayman, shuning uchun men obzor qilish bilan men xolos narxlarni bilmayman. Telegramda adminlarimiz sizlarga narxlarni yoritib berishadi. Xo'p, bu svetlarni qaylab, ashy neobichni sveti ham ashy olibdi. Qora matbiy, qorani bir ajoyib ekan, matbiy emasmi? Bu nini ko'rasizlar? Bir narsalari bor ekan. Bunni bas chiroyli ekan sizlar. Redline diski. Bu tank skuterimizdan xuddi shunaqa bachoy chopda oldi aynasi bor, yonlari punitsa dugali. Bular narxi ham O'zbekiston bo'yicha dastlabki bepul, shuna olasizlar. Dastlabkasi bepul qilib yetkazib berishadi. Dugal skuterlarimiz ham yangilangan modellari kelgan sotuvda oldilar, tonirovka tortib berishdi o'zicha. Ashyoga 32 ta akkumulyatordan 6 ta qo'yilgan, minimal 80 km yuradi. Punitsa duga 2000 ta motor miga, oldi qarajit qistonimiz 2 ta cho'ntak, oldi posturlari bor. O akala oladigan joylar ekan. Qolgan skuterlar ma'lumotlarini ham biz xudo xolasa chiroyli qilib chiqarib qo'yamiz. Bemalol ko'ringlar videoni oxirigacha. Mana. Qaysi olibdilar. Redline skuterlarimiz 800 dollar chiqyapti. 32 kam 70 gold. Yana ma'lumotlarni Telegramga o'tib, ba'zi kam ko'rsat bo'ladi, qilib berishadi. Mana mo'larimiz ham kelgan 750 dollar. Tesla ham kelgan 350 dollar. Bemalol o'tib zakaz beringlar akalar.